Mana ertangi 16-17-18 gün bo'ladigan uloq chempionat ko'pkarida mana qo'yiladigan mashinalar pokazi mana. 7 tasi mana bizda yangi hammasi potsialdor. Mana Malibu, Captiva 3ta Gentra 2ta Nexa 3 qolganlari yeni keladi. Xudo xolasa kelinglar katta chempionat ko'pkar bo'lyapti. Sanjaybekni ota ham endi taza endi mag'lub demaymiz-ku. Ha bu chekadagi Nexa 3ga o'tib tashlasa mayli, rozimiz.